Ani to'xtamayapti. Qochinglar, qochinglar, qochinglar. To'xtamayapti. Давай, давай, o't. Bugun 4-noyabr, Kumushkondamiz. Zaruriyat bo'lmasa bu yoq tomonlarga chiqmaylik yoki ballonni almashtirib olinglar. Hozir mana Spark tushib ketdi. Bizni komanda bilan toqqa chiqib ketamiz, kuzatib turinglar. Vitaur ballonlarni qo'yib chiqinglar tog'ga. Давай. Ha, ha. Usmon aka, to'xtang, to'xtang, to'xtang. To'xtang, Usmon aka. Damas to'xtamayapti mana, ey. Ushlab qolamiz, Nizomdan aka, ushlab qolamiz, aka. Damas to'xtamayapti. 2-3ga. Ana ketdi. Ana. Давай, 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 давай. Ey, ey, to'xtang. To'xtang, Usmon aka. Ey. Ey, to'xtang. Nima chiqyapti-yu bu? Лебёдка da tortyapmiz mana. Yuring, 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 давай, ha. Gap yo'q, zo'r bo'ldi. Itarib yuboramiz yog'ini. Oling, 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 zil to'xtamayapti. Давай, давай, давай. To'xtamayapti zil. Ketishini qaranglar Damazni, voy. Mana qaranglar, zo'rg'a tortyapti. Oy, mana bu qorni qaranglar. Oyog'ini ko'myapti, qo'l kirib ketyapti. 2025 4-noyabr. Bizda mana qorga chiqdi. Voy, mana boshlandi jinniliklar. Mana qaranglar. Zo'r bo'lyapti. Mana, mana, mana. Jinniliklar boshlandi. Voy! O'zim dumalab tushdim. Voy! Bosing, Tohir aka. Давай, давай, Tohir aka. Zo'r bo'lyapti. Mana qaranglar, qorni нереальный bo'lyapti. Vau, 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 vau. Zo'r bo'lyapti. Yuragingni qizartirib qo'ymasanglar bo'lmaydi boru. Mana 4-noyabr, Toshkent viloyati Maydontol'damiz. Offroadchilar tili bilan aytganda magazin. 5 gradus minus. Qor bo'ralab yog'yapti. Mana bu yog'iga hali hech kim bosmagan. Birinchi bo'lib o'zimiz bosib chiqdik. Juda zo'r. Hammanglarni birinchi qor bilan deydi-yu.